Bir aka, uzatdan direkt terek yapdı. Chaqir. Zavodda ishlar qalay ketyapti? Bir aka, uzatdan har doim ishlar chatki bo'lgan. Shu zavodingizlar dunyoga mashhur bo'lishi mumkinmi? Bunisini bilmadim-u, lekin soqqani shaqillatib qilyapmiz. Foyda zo'r lekin. Yo, siz meni tushunmadingiz. Foyda emas. Zavodni o'zi mashhur bo'lishi mumkinmi? Dunyoga mashhur qilish nima kerak bu? Biyaki O'zbekistonda mashhur mashinalarimiz. Odamlar 10 yillab, 20 yillab to'y qilmasa ham, pul yig'ib bizlarni mashinalarni o'tdi-yu, biyaki. Biz zavodni sotib olamiz. O'zbekiston o'yinchoq deb o'ylayapsiz, akajon. GM'ni sotib olish mumkin emas. GM'ni sizdan kattalar ham sotib olmagan-ku. Sotib olish mumkin. Qolaversa, zavodlar borib-borib inqirozga uchrashi mumkin. Akajon, O'zbekistonda Rostomoshka bilan monopoliya bor ekan, O'zavtomotors hech qachon bankrotga uchramaydi.